Assalomu alaykum azizlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Baland qavatli uylarning birida faqir bir oila yashardi. Er-xotin va 8 yoshli bolakay. Ota-ona kun bo'yi ishda, bolakay esa uyda yolg'iz o'tirardi. Bola har kuni soatlab 6-chi qavat derazasidan pastga bolalar maydonchasida velosiped minib yurgan tengdoshlariga havas bilan qarab o'tirardi. U ham o'zining shunaqa velosipedda bo'lishini orzu qilardi. Lekin oilada bu orzuni amalga oshirish uchun na pul, na vaqt va hattoki bolaning orzusini eshitadigan kishi ham yo'q edi. Bolakay oilasini velosiped sotib olish bilan qiynab qo'yishini anglar, lekin uning bu orzusi juda kuchli edi. Bir kuni u onasining "Xudo mehribon, chin dildan nimaiki so'rasang, albatta beradi" degan so'zlarini esladi. Qog'oz ruchka olib, qog'ozlarni yuzlab, minglab bo'laklarga bo'ldi va har bir qog'oz parchasiga "Ey Xudoyim, menga velosiped ber" deb yozib chiqdi. Bolakay o'zining chin qalbdan tilagan orzusi yozilgan qog'oz parchalarini 6-chi qavat derazasidan bir-bir tashqariga socha boshladi. U Xudoga qog'ozlarimning biri bo'lmasa, biri albatta yetib boradi va Xudoning menga rahmi kelib, menga velosiped yuboradi deb qalbdan ishonardi. Kunlar o'tib borar, bola har kuni qog'ozchalarni derazadan sochardi. Uning xayoli faqat shu ishda bo'lib qolgandi. Qog'ozlar tugasa, yangisiga yozishni boshlardi. Darslik daftarlargacha sarf qildi. Bolakay boshqa hamma narsani unutib, telbalarcha qog'ozlarni yirtar, yozar va derazadan uloqtirardi. Ba'zan qog'ozlarga ruchka siyohiga bolakayning qop-qora ko'zlaridan tomchilayotgan yoshlar qo'shilib ketardi. Kunlar o'taverardi. Bolakay har kuni tongda "Bugun Xudoga qog'ozim yetib boradi" degan umid bilan yangi ruhda ishini boshlardi. Va nihoyat bir kuni eshik taqilladi. Ochsa, 45 yoshlardagi chiroyli kiyingan bir erkak kishi qo'lida bola chin dildan erishishni istagan, har kuni tushida ko'rib chiqadigan velosiped bilan turardi. Kishining ko'zlarida allaqanday mungli jilmayish zohir edi. U yengil xo'rsinib, velosipedni bolaga uzatdi. "Qog'ozing Xudoga yetib bordi, o'g'lim. Bu senga. Mazza qilib min." Bolakay nima deyishini bilmasdi. Kishi zina tomon yurib ketarkan ortiga o'girildi. Uning yuziga bir tomchi yosh tomiladi. U bolakayga yuzlandi. Endi Xudodan bir martagina shu velosipedni olib kelgan amakiga ham "Farzand ber" deb so'ragin, xo'pmi?